Düşman, Navruz bayramında Kürşat Zulu abimizin davetiyle Türkiye'de Gaziantep'te ulaştı. Bugun sizlarga oddiy video emas, balki butun dunyoni hayratda qoldirayotgan bir guruh iqtidorli bolalar haqida gapirib bermoqchiman. Ishonasizmi, ular juda qisqa vaqt ichida millionlab insonlarning qalbini zabt etdi. Ularning energiyasi, sahnadagi harakati va ishtiyoqi bu shunchaki tasvirlab bo'lmaydigan darajada kuchli. Bugun esa ular shahrida chiqish qilishdi va rostini aytsam, bu oddiy chiqish emas edi. Bu haqiqiy bayram edi. Ko'chalar odamlar bilan to'lib ketdi, musiqa yangradi va o'sha kichkina yulduzlar sahnaga chiqqan zahoti hamma bir zumda o'zgarib ketdi. Odamlar kuldi, raqsga tushdi, hatto ba'zilar hayajondan ko'z yoshlarini yashira olmadi. Men o'sha lahzani ko'rib bitta narsani tushundim. Iste'dod yosh tanlamaydi. Agar yuragingda olov bo'lsa, sen butun dunyoni o'zgartira olasan. Bu bolalar shunchaki chiqish qilmayapti. Ular insonlarga quvonch ulashyapti. Ular har bir tomoshabinga umid berishyapti va bu hali boshlanishi. Agar siz ham shunday ajoyib lahzalarni ko'rishni istasangiz, bizni kuzatishni unutmang. Chunki eng zo'r videolar hali oldinda. Like bosishni unutmang va do'stlaringiz bilan ulashing. Keyingi videoda ko'rishguncha